Toshkent Motors avtosaloni xalqimizga sifatli va so'nggi turdagi avtomashinalarni qulay narxlarda taqdim qilib kelayotgan yurtimizdagi ishonchli avtosalonlardan biridir. Avtosalondan avtomashina xarid qilish uchun oldinlari Qoraqalpog'istonlik yurtdoshlarimiz Toshkentga yoki viloyatlardagi filiallarga borib, avtomashinalarni ko'rish va tanishish ma'qul kelsa olishi mumkin edi. Endilikda esa bunga hojat yo'q. Sababi Toshkent Motors avtosalonining endi Qoraqalpog'iston Respublikasida ham filiali ochildi. Kuni kecha uning ochilish marosimi o'tkazildi. Katta bayram tarzida o'tkazilgan avtosalonning Qoraqalpog'iston Respublikasidagi filiali ochilish marosimida ushbu Toshkent Motors avtosalonining asoschisi rahbari Mahmudjon Hamdamovning o'zlari yig'ilgan avtomashina ishqibozlariga ushbu yangi tashkil qilingan avtosalonning filialida qanday avtomashinalar borligi va xarid qilishda yaratilgan yangiliklar haqida ma'lumot berib o'tdilar. Ularning aytishicha, turli yengil avtomashinalar, elektromobillar va yuk mashinalari hamda mikroavtobuslarni eng sifatlisini hamyonbop tarzda Nukus shahridagi 2-chi sonli tibbiyot kollejining ro'parasida joylashgan Qoraqalpog'iston Respublikasi filialida yurtdoshlarimiz xarid qilishi mumkin. Bugun biz uchun quvonchli kun. Aynan Toshkent Motors kompaniyasini Qoraqalpog'iston Respublikasida filialini ochyapmiz. Nukus shahrida. Xudo xohlasa, bu yerdan o'tishimizdan maqsad ko'plab insonlarga yengil mashinalar, yuk mashinalari, mikroavtobuslar va barcha turdagi texnikalarni yetkazib berish niyatimiz bor. Tajribamiz jo'yonda ko'plab mijozlarga mashinalar topshirganmiz. Endilikda bu mashinalarni Toshkentga borib olib o'tirishni hojati yo'q. Aynan bizning ofisimizga kelib to'lovlar qiladigan bo'lsalar, tayyor mashinalarimizni yarim soat ichida rasmiylashtirib beramiz. Rasmiy lentalar kesilib, barcha yig'ilgan yurtdoshlarimiz avtosalon filialiga keltirilgan avtomashinalarni ko'rib, haqiqiy avtomashina ishqibozlari esa avtomobillar qulayligi sifati bilan hattoki mashinaga o'tirib ko'risha oldi. Avtosalonning xushmuomalali xodimlari tomonidan ularga avtomashinalar haqida to'liq ma'lumot berilib, mijozlarni qiziqtirgan barcha savollarga javoblar berishdi. Shu'rinda aytib o'tish joizki, siz Toshkent Motors avtosalonining Qoraqalpog'iston Respublikasidagi filialida ham avtomashinalarni boshlang'ich belgilangan to'lov evaziga kreditga ham xarid qilishingiz mumkin. Avtomashina hujjatlari 30 daqiqa ichida rasmiylashtirilib beriladi. Shuningdek, avtosalon sizga Xitoydan O'zbekistonga spes texnika va elektromobillar ham yetkazib beradi. Toshkent Motors'ni filialini Xorazmda va albatta mana Qoraqalpog'iston Nukus shahrida ochishga qaror qildik va albatta mana shunday qarorlarimiz bilan Nukus ahlini, Qoraqalpog'iston ahlini yangi texnikalar bilan mana shunday zamonaviy texnikalar bilan ta'minlab berish niyatimiz bor va albatta tashrif buyuringlar. Bizni mana shunday go'zal avtosalonimizga. Surojbek. Assalomu alaykum. Kuningiz xayrli va barakali bo'lsin. Do'stlar, mana Nukusga, Qoraqalpog'iston Respublikasiga xudo xohlasa Toshkent Motors kompaniyasi o'zining dastlabki filialini ochdi. Bu yerda siz istagan, siz xohlagan tartibda mashinalarimiz bor. Xohlang elektromobil, xohlang gibrid mashinalarimiz, xohlangiz mikroavtobuslarimiz, xohlaganingizdan bor, xohlasangiz daj spes texnikalarimiz ham bor. Siz istagan taklifda biz xudo xohlasa sizlarga mashina yetkazib berishda, sifatli mashinalar yetkazib berishda davom etamiz. Agarda siz ham avtomashina xarid qilish istagida bo'lsangiz va uni qaysi ishonchli avtosalondan xarid qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, biz Toshkent Motors avtosalonini tavsiya qilamiz. Sababiga esa yuqorida guvohi bo'ldingizki, ushbu avtosalonda turli yengil avtomashinalar, elektromobillar va gibrid yuk mashinalari hamda mikroavtobuslarni qulay narxlarda, qulay xarid orqali amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Avtosalonning Qoraqalpog'istondagi filiali poytaxtimiz Nukus shahridagi 2-chi sonli tibbiyot kolleji ro'parasida tashkil qilingan. Boshqa viloyatlardagi, xususan Xorazm viloyatidagi yurtdoshlarimiz ham avtosalonning Xorazm viloyatidagi filialidan avtomobillarni xarid qilish imkoniga ega. Toshkent Motors sifat qiymatdan ustun.